Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, Toshkent avtovokzalidan gapiramiz. Primoy reyslarimiz hozirda Passat jarayoniga yetib, avtobusimiz jo'nab boryapti. Hozirda passajirlarimizdan bir ikki og'iz suhbatlarini olib o'tamiz. Assalomu alaykum aka. Qayerdansiz aka? Yangiyo'l shahar. Yangiyo'ldan. Mana O'zbekistonda avtobusda ketyapsiz. Yurtdoshlarimizga tavsiya qilasizmi? Ha, yaxshi. Nima deb tavsiya qilasiz? Avtobus ishonchli. Ishonchli samimiy bo'lamiz. Tanlovda adashmabsiz, yaxshi yetib oling. Ko'rib turibsizlar, bizda ayol kishilar oldida xuddi shunday avtobus to'ladimi, to'lmaydimi jo'nab boradi. Assalomu alaykum aka. Va alaykum assalom. Qayerdansiz aka? Surxondaryodan. Mana Surxondaryo, Denovdan ijtimoiy tarmoqda kuzatishadi yurtdoshlarimiz. Nima deb tavsiya qilib o'tasiz Surxondaryolik yurtdoshlarimizga? Vobshe gap yo'q deb turasiz. Zo'r, qulay. Taksidan 1000 marta qulay. Yengil moshinadanda ko'ra qulay. Mana ko'rib to'ladimi, to'lmaydimi jo'nab boryapti. Ham zapravkaga kiradi, yo'llarga to'xtab, uxlab, 5 soatlab qolib ketmaysizlar. Yaxshi yetib olinglar aka, tanlovda adashmabsizlar. Biz sizlarga tavsiya qilamiz. Ishonchli raqamlarimiz 93-258-80-80 raqamlari bilan o'z joylarida zarangi birangilik qilib, xuddi shunday reyslarda jo'nab borishinglarni tavsiya qilamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.